Dam olishga borsangiz u bolangizni o'sha yerda unutib qoldirsangiz. Ha, xuddi shunday holat yuz berdi. Toshkent viloyatida 4 yoshli bola tog'da yo'qolib, 6,5 soatlik qidiruv natijasida topib olingan. 13-aprel kuni Ohangaron tumani hududidagi tog'larda xavotirli hodisa yuz berdi. 6 kishidan iborat oila dam olish maqsadida tog'li hududga yo'l olgan bo'lib, ular bilan birgalikda 4 yoshli bola ham bo'lgan. Ma'lumotlarga ko'ra, taxminan soat 17:00 lar atrofida oila a'zolari tog' cho'qqisidagi qorni ko'rish uchun yuqoriga ko'tarilgan. Shu jarayonda kattalar ehtiyotsizlik qilib, bolani o'sha yerda qoldirib pastga tushib ketishgan. Oradan qariyb 40 daqiqa o'tgach, bolaning yo'qligi sezilib, darhol qidiruv ishlari boshlangan. Hodisa joyiga favqulodda vaziyatlar vazirligi qutqaruvchilari jalb etilgan. Tezkor olib borilgan qidiruvlar natijasida bola sog'-salomat holda ota-onasi unutib qoldirgan joydan 3 kilometr uzoqlikdagi qor orasidan topilgan va ota-onasiga topshirilgan. Aziz ota-onalar, bahor kelishi munosabati bilan ko'pchilik piknik va dam olish maqsadida oilaviy sayrga chiqishadi. Xuddi shu vaziyatlarda bolalaringizga e'tiborli bo'lishingizni so'rab qolamiz. Siz bilan Qashqadaryo tezkor 24 bo'ldi. Biz bilan voqealar markazida qoling.